g'usul masalasi. Mana shu g'usul masalasini buni ham yoshlikdan o'rgatib qo'yish kerak. Kuyov bolalar keladi, g'usulni bilasizmi desangiz, bilaman deydi. Qanaqa qiladi desangiz, bilmaydi hech narsani. Farzi nima, sunnati nima bilmaydi. Bir yosh katta otaxondan bir domlamiz so'rabdi. G'usulni bilasizmi otaxon o'zi desa, u 60 ga borgan odam bilaman debdi. Qachon qiladi desa, shu er-xotinlik aloqasidan oldin qilinadi-da, dermish. Mana shu darajada savodsiz holatlar uchrab turadi. G'usulni farzini biz bilib qo'yishimiz kerak. G'usulning 3 ta farzi bor. Og'izni chayish, burunni chayish va butun tanaga suv yetkazish. Og'izni chayish deganda shu og'izni ochganda ko'rinadigan joygacha chayish. Burunni chayish deganda yotganda qarasa ko'ziga tushadigan joygacha chayish degani. Shuning uchun ulamolarimiz aytadilar, og'izni chayganda g'arg'ara qilish kerak, burunni chayganda dimoq achish kerak. Mana shu o'sha ko'z tushadigan joygacha suv yetganiga ko'ngilni taskin qiladigan alomat hisoblanadi. Tanani hamma joyiga bir marta suv yetkazish farz, burun og'izni chayishda 3 marta chayish, tanaga 3 marta suv yetkazish bu sunnat hisoblanadi. G'usulning tartibi ham bor. G'usulning tartibi avvalo tanadan najosatni ketkaziladi. Erkak kishi bo'lsa, g'usul vojib bo'lsa agar avvalo bavul qilib yuborish kerak. Bavul qilmasdan g'usul qilsa, keyin yana mani chiqsa agar g'usul bekor bo'lib ketadi. Agar bavul qilgandan keyin g'usul qildi, keyin yana mani kelgan bo'lsa, unda zarari yo'q. Shuning uchun albatta ozgina bo'lsa ham demak bavul qilish kerak bo'ladi. Keyin najosatni tanadan ketkaziladi. Qayerda najosat bo'lsa hammasi ketkazilib, qo'lni yuvib, najosatni ketkazib, keyin tahorat olinadi. Oyoqqa kelganda boshdan suv quyishni boshlaydi. Iloji bo'lsa o'ng tomondan avval, chap tomonga keyin suv quyiladi. Bu ham sunnatdan hisoblanadi va yaxshi poklangandan keyin oyog'ini chiqayotganda yuvib chiqadi. Agar oyog'ining tagida suv turmasdan ketayotgan bo'lsa, yani hozirgi vannalarga o'xshab suv to'xtamasdan ketayotgan bo'lsa, oyog'ini alohida yuvmasa ham shu boshdan quygan suv bilan yuvilib ketadi. Lekin ozgina suv to'planib qolayotgan holatlar bo'lsa, unda chiqib alohida yuvib, oyog'ini poklab olib, keyin tashqariga chiqish kerak bo'ladi. G'usulni vojib qiladigan holatlarni ham bilib olishimiz kerak. Er-xotinlik aloqasidan keyin, tushda bulg'angandan keyin umuman erkak kishidan shahvat otilib, rohat bilan beldan ajrasa, g'usul vojib bo'ladi. Va shu bilan birga ayol kishi hayz nifosdan poklangandan keyin ham g'usul qilishi vojib hisoblanadi. Dinimiz poklik dini bo'lganidan mana shu fiqhiy kitoblarimizda, hadis kitoblarimizda tahorat kitobi juda katta, ko'plab sahifalarni o'z ichiga oladi.